Assalomu alaykum, qadrdon namozxon muxlis. Omonmisiz? Sizlarni oynai jahon orqali ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, shodman. Azizlar, sizlar 26-noyabrgi namoz jadvali bilan tanishmoqdasiz. Iltimos, kanalimiz yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lib, videolarni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, o'z yaqinlaringizga yuborishda bardavom bo'ling. Ha azizlar, bu barcha beminnat xizmatlarimiz siz azizlar uchun. Shunday ekan, kamtarona mehnatimizni qadrlab, iltimos videolarni oxirigacha ko'rib, like ni ayamaymiz. Like bosish tekin. Like uchun sizdan pul olinmaydi. Like uchun bizga pul kelmaydi. Like videoni tarqatadi xolos. O'sha uchun kanalga obuna bo'lamiz, like ni bosamiz, videolarni oxirigacha ko'ramiz, yaqinlarga tarqatamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Xayrlashmaymiz. Keyingi efirgacha deymiz. O'zingizni ehtiyot qilingizlar.